Endi o'zimiz ikkita o'rtoq mangoli cheesecakedan yeb ketaylik, keldik, keldik dedik. Mangoli cheesecake ketdik. Voy, ololmayapman bitta qo'lda. И sutli choy. O'zim sutli choyim bor shunaqa. Sal pishgan mango qilish kerak bunga. Kelganida shunaqa qilib berishadi. O'zi bir kun tursa mango pishadi. Свежий. Это дубайский. Man yaxshi ko'rganim. Aa, vau. Qaranglar. Bu har kuni свеж tayyorlanadi. Hamma shirinligimiz свеж tayyorlanadi. Buni bitta yeb ko'ringlar, вообще mazza. 50 ming. Bu 65 ming. Choy 25 ming.